sotilganlardan so'rayin. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 95 million. Yil necha? 1995 million ketdi. Kobul uchun 50 km masofani bosib o'tgan. Kobul avtomobili. Sotilganlardan so'raymiz. Sotildimi aka? 26 millionga ketdi mana. Pekap. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? Qanchaga ketdi? 45 millionga ketdi mana. Lada Granta. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 46 millionga. Narx ne, yil necha edi? 2008 so'm. 46 millionga ketdi. Assalomu alaykum. Sotildimi buva? Qanchaga ketdi? Yil necha edi? Keyin 10-chi yil. Endi video emas, internet chiqmaymiz. Mana mana ikkalamiz ham olib qo'y. Mana yana sotilganlaridan so'raymiz. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? Yil necha edi? 14. 14, 76 millionga ketdi. Nexa. Sotildimi qaytdimi hozir so'rab turamiz. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? Qancha? 47.5. Yil necha edi? 2006. 47.5. 47.5. 2006 yil. Mana, mana Kobul ko'rinib ko'rsatib o'tamiz. Sotildimi aka? 103 millionga. Yil 20 mi? 21. 21. 103 millionga ketdi. Nechta ketdi tashlan? 103. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 63. 63. Yil necha edi? 2009. 63 ga ketdi. Sotildimi aka? Ha? Sotildimi? Sotildi. Qanchaga ketdi? 11 ming dollar ketdi. Kimga aytdim? 11 ming dollar. Sotildimi aka? Sotildimi aka? Sotildimi aka? Sotildimi. Qanchaga ketdi? Vikupkaga berildi. Vikupkaga? Qanchaga ketdi Vikupkaga bo'lsa? 50 million boshiga berdi. Ha, 50 million boshdan? Bir oyga qolganini beradi. Ha, obshi qanchaga ketdi? 115 million. 115. 20 mi? Ha, 23 sentabr. 23 sentabr 20 yil. Assalomu alaykum. Vikupkaga 115 millionga ketdi. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 77 million. Yil necha edi? 18. 77 millionga ketdi. Salon aka, sotildimi? Qanchaga ketdi? 65 ketdi. Yil necha edi? 16. 16. 65 millionga ketdi. Mana pekap bordan so'rayapman. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 28. Yil necha edi? 85. 85. 28 millionga ketdi. Pekap. Sotildimi aka? Sotildimi? Ha. Qanchaga ketdi? 64. Yil necha edi? 2016. 2016 64 millionga ketdi mana. Sotildimi aka? Sotildimi? Qaytdi.
Yok.